Kelyapsizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Hop, sizlar bilan qo'yib boradiganimiz sizlarga noutbuki borlar va endi o'rganayotganlarga taybingni maslahat beraman. Tez yozishi. Hop, buning uchun Chrome'ga kirib olamiz. Hop, panel ochiladi. Hop, keyin bunga kirib men yozganman bu narsani. Mashinga kirib olamiz. Eng yaxshi o'rgatadigani hozir nima qilamiz? Manbanisi mashinasi yaxshi o'rgatadi. Shunga kirib mana shu programma yaxshi o'rgatadi. Men hali kirib ko'rmadim. Men kirganim, lekin yaxshi o'rgatarkan. Hamma narsalarni aniq adida o'qib chiqarib berar ekan. Keyin yana bo'ldi. Bundan chiqamizda misol tez yozish o'yini deyilgan bu yosh onalarimizga o'yinida ham bir qanchadir yozishmalar bor. Mana qora varianti. Mana buni ham ishlatganman. 60 sekund beradi. Shu 60 sekund ichida sizlar yozib tugatishingiz kerak. Mana shu hamma harfdagi so'zlarni. Lekin bundan ham shug'ullanganman. Основныйsi boshqasi bilan shug'ullanaman. Hop, bu nimalar qiladi? Bu o'zbekchani ham qilar ekan. Ruschaga ham o'girsanglar bor ekan. Mana ruscha qilsanglar, ruscha alfavitlar, o'zbekcha qilsanglar, o'zbekcha alfavitlar. Hop, yana nimalarni o'rgatay? Xullas, yana qaytadan o'rgataman. Chiqib, polnisda chiqib ketamiz. Mana Chrome'ga kiramiz. 2 marta. Menda mishka yo'q. Mishkasiz foydalanaman. Mishkada